Mana bizda min Monika kursidamiz, bu bitirgan kadrlarimiz, bugun mana umumiy treningimiz bo'lib o'tmoqda. Bu mini Monikadan biz ko'p narsani oldik. Shaxsan o'zim juda ko'p narsa oldim hayotda. Yana keraklilik hissi juda ham kuchli paydo bo'ldi. O'zim yosh borgan sari odamda shunaqa bo'lardi. Xuddi chetga chiqib qotganga o'xshab qolasiz. Lekin siz albatta davrada, yoshlar qatorida yana kuchli xotira bilan va ko'p informatsiyalarni shunaqangi qiyin tuyulgan bizga informatsiyani oson yo'l bilan o'zlashtirishni oldik. Minimalika kursidan juda nimasam bo'ladim. Birinchidan haqiqatdan kerakmi, kerak emasmi degan ikkilanishim rosa ham bo'ldi. Lekin albatta bu kursga kelgandan keyin judayam o'zimga bu judayam kerakli narsaga keldim. Men minimalika kursiga kelganimda 45 yoshda edim. Lekin hozir 25 yosh his qilaman o'zimni, alhamdulillah. Minimalika kursida hayotimizni osonlashtirish o'rgandik. Bu shunaqa bitta dunyo ekanki, buni ichiga tushganingizdan keyin uni tark eta olmas ekansiz. Nimaga qodirligimni bildim va qanaqa kamchiliklarimligi, kamchiliklarim juda ko'pligini va bunga o'z ustimda ishlashga menga yo'l ko'rsatishdi. Ishda keldim-da, lekin prosta ish o'rganaman. Lekin bu bitta ish o'rganish emas ekan, bu aslida bu juda ham keng narsa ekan-da, men foydali narsa bildim. Men mnemonika fanidan bilmagan o'zimni qirralarimni ochdim, bundan tashqari xotiramni kuchaytirdim. Umuman tartibga kelib, mnemonika fanini o'qiganimdan keyin mani xotiram juda ham mana shu bir hafta ichida o'sdi. Rahmat, hammangizga.